Uyingizni yaxshi isitib, yaxshi sovutishingiz uchun Doddo Xo'ja konditsionerga ortiqcha pul berishingiz shart emas. Konditsioner mo'shni ishlangan 18 metrgacha havo urib bera oladi. Даже 3D abduflargacha bor. Xuddi shu konditsionerlarni internet magazinlarda 4 million 800 mingdan 6 million 10 minggacha sotishyapti. Eng katta chegirma qilib sotayotgan joyi ham 3 million 900 ming sotyapti. Taxmin qilib turinglar, men buni narxini nech pulgacha tushira olaman. Dizayni akkuratniy, klassik oq rangda, ustlari полностью glянцевый qilingan, tablolari o'ng tarafda joylashgan. Motori DC inverter, past tokliga mo'ljallangan 135 voltdan 265 voltgacha tokingiz balandpast bo'lsa, bemalol ishlayveradi. Kompressori Gri brendiniki. Xuddi shunaqa Gri kompressorli konditsionerlarning bozordagi o'rtacha narxi 6 million 600 ming va undan qimmat sotilyapti. Radiatorlari Golden Fin qilingan, antikorroziyaga moslashtirilgan va qishda yaxshiroq isitish uchun ten bilan jihozlangan. Endi shu joyga bitta like bosmasanglar bo'lmaydi. Pulti termodachik bilan jihozlangan. Xona haroratini o'zi aniqlay oladi. Hozir tashqaridagi harorati 28 gini ham o'zi bilib turibdi. Agar men shu konditsionerlarni любой sizni tanish bilishingizdan ham arzonroq qilib bera olsam, videoni hamma yaqinlaringizga jo'natib qo'yasiz. Narx-navosini istalgan joy bilan solishtirishingiz uchun mana modelim. Motori ham Golden Fin qilingan bo'ladi, trubkalari 100% misli. Tashqi agregati ham oppoq emas, sarg'ayib ketmaydigan rangga bo'yalgan. Xuddi shu konditsionerlarni o'rtacha 4 million 800 mingdan 6 million 10 minggacha sotilayotgan bir paytda men sizlarga bu narxini bor yo'g'i $263 qilib beraman. Bundan ham katta chegirmalarni o'tkazib olmaslik uchun podpiskani bosib qo'ying.